Hamshasi Obiddan 50 ming. Takani yotgan joyi 350 ming so'm bo'lyapti. Yakkalaysan. Yakkalaysan. Yakkalaysan, sirtdan tortma. Sirtdan tortma. Sirtdan tortma. Takam so'rdovga qo'ydi mana jiyron. Mana jiyron qo'ydi. Qo'ydi jiyron. Qo'ydi jiyron. Qo'ydi jiyron. Qo'ydi jiyron. Senga rahmat. Po'lat chovog'im. Takani yig'ishtir, takani yig'ishtir. Uraldi oynasi. Berganmi? Ana 150 ming so'm pul. Ha. Hozirgi Uraldi nomidan aytilgan 100 ming so'm. Hamsiyasi kimniki? Obidni nomidan 50 ming. O'taganov Akbar aka o'g'li Oybekni nomidan 200 ming. Jami 350 ming so'm pulda Xalqovatdan Po'lat chovog'i. Bizni ba'zi qayta otdi bu. Aqul akani jiyroni bilan, uzumchini jiyroni bilan yakka qilmaydi. Nakshi bo'ladimi? Ha, tayyor.